Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga o'tirganimdan xursandman. Rahmat. Aynan qanday muammo bilan shu ko'rsatuvga tashrif buyurdingiz? Endi ishda o'z o'rnimni topolmayman. Endi mani qo'limdan ancha narsa keladi. Hozirgi kunda shu ovoz bo'yicha ishlayotgan bo'lsam, dublyaj, boshlovchilik va yana bitta ikkita kasblarda ani taklif tushyaptida. Ularni ham olib keta olaman, lekin bu yerdagi o'rnimni yo'qotgim kelmayapti. Ularni hammasini bittada olib ketish maqsadi bo'lyapti-yu, lekin ularni unga borganimda bunisiga yutqizib qo'yaman yoki bunisida. Ovoz bo'yicha ketadigan bo'lsam, dublyajni ham birato'la olib ketmoqchiman, lekin qo'limdan kelmayapti uni olib ketish. Buni tanlashim kerak yoki buni tanlashimga to'g'ri kelib qolyapti. Ularni bir-biriga vaqti ham to'g'ri kelmaydimi? Ha, agar ovozga chiqadigan bo'lsam, ertalabdan to kechqurungacha ishlashimga to'g'ri kelib qoladi. Dublyajga vaqtim bo'lmay qoldi. Unga vaqt ajrat bo'lmayapti. Har kuni shu chiqib-chiqib ovozda, masalan, kechqurungacha, kechqurun kelganimdan keyin charchash bo'ladi. Charchoq chiqish uchun kebli uxlab qolganman. Shunaqa bo'ladi. Dublyajga umuman vaqtim bo'lmayapti. Tushunarli. Lekin o'zingiz ichki xohishingiz, ichki xohlab maza qilib ishlamoqchi bo'lgan kasbingiz aynan ovoz bo'yicha o'sha dublyaj. Ovoz ham dublyaj. Ovozda lekin shu dublyaj sohasi bizan masalan ishlayotganimda yo'q ekanda, lekin boshqa yerda bor. Lekin bu joy ish o'rnimni yo'qotgim kelmayapti-da. Tushunarli. Endi qarang-da. Inson nimagadir nimadir qilayotganda bittasi yo'qolib qoladi, ichida qo'rquv paydo bo'ladi-da. Mana bu sizdagi qo'rquv o'zingizni haqiqiy mazza qilib ishlashingiz mumkin bo'lgan kasbingizga qanaqadir to'siq sifatida hozir sizga ishlab xizmat qilib beryapti. Undan oldin mana shu ko'rsatuv boshlanmasdan oldin sizni ko'rganimda ozgina so'rashib ovozingizni eshitganimda o'z ichimdan o'tganda ovozlar juda ham chiroyli ekan. Ovozlar haqiqiy bir boshlovchilarniki, bir tonlari ham deb o'ylagan edim. Hatto biz mavzuyimiz ham shu mavzuda ekan. Ayol kishi bilan erkak kishini tabiatida juda ham katta farqi bor. Aynan mana shu karyera, ish sohasiga qaraganda. Deyiladiki, ayol kishi o'zini qilayotgan ishidan maza qilishi kerak. Ayol kishi o'sha o'zini faoliyatidan lazzatna olish kerak deyiladi. Lekin erkak kishida ozgina boshqacharoq. Bunda erkak kishida juda ham katta muhim rol o'ynaydi bu rejalashtirish va aniq, konkret maqsad qo'ya olish. O'zingizni iqtidoringizni o'zingiz qanchalik to'g'ri baholay olish bu erkak kishi uchun juda ham kerakli omil hisoblanadi. Ko'rinib turibdiki, o'zingizga bo'lgan mana shu ovoz bo'yicha ketmoqchiman deysizku shu yo'nalish bo'yicha. Mana shu yo'nalishingizga o'zingiz juda ham bahoyingiz baland. Ya'ni shuni eplab keta olaman degan qat'iy bir o'zingizga chiqargan bahoyingiz bor-a? Ha, bor. Aynan mana shu soha inson ayniqsa erkak kishi nimagadir ishonch bilib ishonch bilan o'ziga qanaqadir rejalar qo'yib ketsa ikkalasini ham borish mumkin bir. Va eng qizig'i aslida balki bu joyingizdan-da yangi siz rejalashtirayotgan ishingiz juda ham katta natijalikdir, juda ham katta bir marralarni egallarsiz. Inson qanaqadir ayniqsa erkak kishi juda ham tavakkalchilikni rejalashtirgan holatda kuchli olgani ma'qul. Ani endi mana shu ishingizda nimani yo'qotib qo'yasiz? Endi nimani yo'qotaman deb o'ylaysiz? Shu daromad manbai bo'lmoqchiman. Endi bu yo'qotadigan bo'lsam, o'tdi har kuni ham ish bo'lavermaydi. Masalan, dublyajda boraman, bitta ikkita aktyorga dublyaj qilinadi i u bir oydan keyin yana chaqirishi mumkin yoki ikki haftadan keyin ortasi kuni chaqirishi mumkin. A bu yerda har kuni ish bor. Bu tigi mas'uliyatli
ishni birinchi o'ringa qo'yib, u yerdagi odamlarga ham anu va'da berib qo'ygim kelmaydi. Bo'tki bo'ldi, masalan, dushanba kuni shunaqa ish qilamiz desam, bu yerda ham dushanba kuni ish bo'ladigan bo'lsa, bular yo buni yo buni tanlashimga to'g'ri kelib qoladi. Ikki o'rtasida qolib ketishim mumkin. Chunki ular ham menga ishonib, mana shu kuni keling, agar vaqtingiz bo'ladigan bo'lsa, iltimos desa, men buni boradigan bo'lsam, bu yerdagi ishim qolib ketadi-da. И xo'jayinlarim ham уже menga bo'lgan ishonchini sekin-asta yo'qotish boshladi. Bu bola nima qilaman bunga yetib, bu hozir kelmay qolsa, men yana minus bo'lib qolaman. Undan ko'ra boshqa odam chaqiraman, o'sha chiqib keladi degan yaxshi. Aynen hozirgi ishingizdan yo'qotishingiz mumkin bo'lgan narsa bu daromadi. Lekin keyingi rejalashtirmoqchi bo'lgan, rejalashtirayotgan ishingizdan siz o'zingiz xohlab qolasiz. Farqini ko'ryapsizmi? Ya'ni bittasi faqat daromad uchun, ikkinchisi esa o'zingiz xohlaganingiz uchun. Lekin nima deb o'ylaysiz? Qaysi birida ko'proq daromadning barakasi bo'ladi? Endi mazaxi gangishtirdi. Albatta. Qanaqadir biz o'ylaymizki, biz ongimiz o'ylaydiki, bitta eshik ochilishi uchun ikkinchisini albatta yopib qo'yishimiz kerak deb. Siz hozircha o'z xohishingizni o'sha aytganingizdek haftada bir marta bo'ladim, ikki haftada bir marta bo'ladim. Sekin-sekin o'sha narsaga kirib ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim. Sababi inson, ayniqsa erkak kishining ongi judayam realistlar. Ular rejalarga ko'ra aniq maqsadlar va qarorlar bilan ishlaydigan. Sizlarning ongingizlar o'z tabiatan shunaqa bir ixtisoslashtirilganda, sizlar bitta qanaqadir programmani judayam chuqur o'rnashtirib olasizlar va o'sha programma bo'yicha ketasizlar i sizlarning programmangiz judayam bir mukammal hisoblanadi. Ayollarniki og'ib ketadi, chalg'iydi, lekin sizlarda chalg'ish judayam kam bo'ladi. Shuning uchun xohlayotganingiz aniq. Judayam xohlayotganingiz aniq. Chunki bu sizga muammo darajasiga chiqib bo'ldi. Lekin endi aytingchi, mana shu daromadni deb o'zingizni maza qilib, iqtidoringiz bor kasbdan o'zingizni chetga olishingiz bu qanchalik o'zingizni ichingizga ham to'g'ri kelyapti? Hozir ishlamasam bo'lmaydi. Endi bitta o'g'il farzandman, uchta opam bor. Bitta opam уже turmush chiqardi, endi ikkita opam bor. İşləşim ki, əgər bu daromad mənbəyini yox etdiyim bolsam, özümü qızıqışım boyunca getirdiyim bolsam, qiynalışla bu qalatdı. Uşan üçün hazırçı bunu müstahkəmlə o gənimdən ki, ya bunu, ya bunu birinci oranı qoşum ki, doğru gəp qalatdı. Hazır daromad mənbəyi birinci oranında, çünki anca kredit, yəni bir iki də muamələ var, onu xalq ilişkili. Shu bitta o'g'il farzand bo'lganim uchun ishlamasam bo'lmaydi. Albatta, albatta. Asosan erkaklarga kelganda bu masala haqiqatdan ham bir kattaroq rolga chiqadi. Lekin baribir, baribir siz tushunib turishingiz kerakki, o'zingiz qanaqadir majburiy yoki qanaqadir daromad uchungina ishlanayotgan ishda baribir biz o'zbekmiz-ku, musulmonmiz-ku, baraka degan narsa bor. Baraka o'sha ishni mazza qilib qilsagina, o'sha qilayotgan ishidan mamnun bo'lsagina, qilayotgan ishi o'ziga yoqsagina va o'sha ishi uchun haqiqatdan ham yaratganga shukrlar bilan mazza qilib ishlagan inson shukr bilan ishlaydi-da baribir. To'g'rimi? To'g'ri. Mazza qilib ishlagan inson mamnun bo'ladi va u o'sha qilayotgan ishini ham chiroyli, mukammal amalga oshiradi. Demoqchimanki, ana o'sha o'zingizni ichki dunyoyingizdagi ishtaha bilan, mamnunlik bilan, rozilik bilan qilgan ishingizni barakasi baribir kattaroq bo'ladi. To'g'ri, siz o'ylarsiz, orada qandaydir uzilish bo'lib qoladi. Balki men ham sizga aniq bir unday qiling, bunday qiling deya olmayman. Albatta, oxirgi qarorni o'zingiz chiqarasiz. Bu sizning hayotingiz. Lekin shunday amalga oshirish harakatini chunki hozirgi ishingizdan ajralmagan taqdirda ham sekin-sekin unga ham kirib ko'rishga harakat qiling. Chunki siz bilmaysizki, balki unisi bundan-da birdaniga tez rivojlanib ketib, orada uzilish ham bo'lmas. Chunki vaziyatlar kimning qo'lida?
Olsun. Albatta, yara sizni qo'lingizda, Bol lekin değil. albatta vaziyatlarni mukammalligi, umuman har bir vaziyat, yashashimiz, hamma narsa bu yaratganning qo'lida. İznet bilan demoqchimanki, siz unga tavakkal bilan qandaydir mana shu o'zi xohlayotgan ishni qilib ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki bu narsani iqtidoringiz, mana shu narsa ko'nglingizga kirishini o'zi hatto bejizga emas. Ko'nglingizga solindimi shu narsa? Mana shu iqtidoringizni nafaqat siz, tashqi atrofdagilar ham ko'rishni boshladimi? Mana sizni taklif qilayotgan insonlar, hatto mana men sizni ko'rishim bilan sizni gapirishingiz, umuman ohangingizni o'zida men sezdim bu narsani. Demoqchimanki, atrofingiz buni bilishni boshladimi? Ya'ni haqiqatdan ham demak sizda mana shu siz xohlagan kasbga nisbatan iqtidor bor va bu iqtidorni siz hozirgi vaziyatingiz uchun o'ldirmishingiz yoki hozirgi vaziyat uchun uni qurbon qilish xuddiki. Keyin bo'lgan unaqa 14 yil futbol qatnashganman и O'zbekiston futbolisiga taklif qilgan и pul so'ragan o'ynashim uchun. O'shandan keyin u futbolni tashlashga majbur bo'lgan. Katta summada pul so'ragan, u summani bizga berolmasdi. Undan keyin futbolga qiziqishim shundoq o'lgan. So'ngandi. Hozir o'sha oldingi hozir gapirib bergan vaziyatingizga qaraganingizda qanaqa hissiyot bo'ladi? Deylik bekor bo'lgan, achinish yoki qanaqadir afsus. Yo, açılış bulmadı ki. Çünkü uzun televizyonda oyunlar, mesela futbol oyunlarını kuradığım mesela şunda zor ortalarım var idi, şunda benden hem zor oynaşardı, ulanı hem mablağı da rahmet yetmeye, boş kalan ortalarım mesela kımmet kımmet maşineli keledi, pulunun toluydu, o oynaydı. Ama bu da en zor oyunçilik kap ki toladı. Şimdi mesela hazır yakışılan diyor, no, o balle uzun başka dünya dedi. Bazılar satuvchilik, bazılar taksi, bazılar şunaqa iş yürüyüşüp dedi. Alam kıladı. Kud şunca yıl birge tayargarlıydan otgamız, trenirovka gamız diye. Ahire kegende, bunaqa pul sonra gendi. Bizi singamız. Asli singamiz deb o'ylaysiz. Singamiz deb o'ylaysiz. Shunchaki shu narsa bo'lgan vaziyat bejizga bo'lmagan aslida. Demak, o'sha ishda davom etishingiz kerak bo'lmagan, bu taqdiringizda bo'lmagan narsa. Demoqchimanki, bitta insonga, bitta insonni tabiatida iqtidorini sanaydigan bo'lsak, 40 ga yaqin iqtidori bo'lar ekan. 40 ga yaqin bitta insonning iqtidori bo'lar ekan. Ya'ni mayli bitta iqtidoringizdan boy berilgan shans deb qaraylik mayli. Lekin sizda yana 39 ta o'zingizni shaxsiy brendingizni tuzishingiz uchun iqtidor yetarli. Ana endi, demak har bir insonning iqtidori bir necha barobar ko'p bo'lar ekan. Biz o'ylaymiz bitta deb o'ylaymiz-ku, ko'p hollarda. Ana endi yana bir hozirgi imkoniyatingiz. Mana qarangda, tasavvur qiling, 3 yil, 5 yil, nechidir yil o'tdi. Siz hali ham mana shu ishingizda ishlayapsizda, hozirgi imkoniyatingizga qaraganingizda, kelajakdan turib, nima his qilgan bo'lardingiz? Nima degan bo'lardingiz? Ko'zimni shatta yumib o'tib ketishim kerak edi, dirmidingiz yoki nima deb o'ylaysiz? Tavakkal qilishim kerak deb o'ylayman deb. Shu hozir masalan dur tavakkal qilish kerak. Vaqt kelgan dedi. Uni hozir tavakkal qilsam, buni birinchi o'ringa qo'yadigan bo'lsam, buni yutqizib qo'ysam, keyin qiynalib qolishga to'g'ri kelib qoladi. Qiynalib qolinadi. Mana shu Bo'tti tanish bilishim ham yo'qda, masalan, to'g'ri Andijonda tug'ilganman. Bo'tti Toshkentda deyarli umuman tanishimiz yo'q. O'sha tanish bilish bo'lmaganligi uchun masalan butga bor deydigan tavsiyachilarimiz yo'q masalan butga borsang o'zing ko'rsatib olasan hozir butga borsangiz ham pul talab qiladi masalan shunaqa shunaqa summa ber o'rgataman butda ana kimdirga shogird tushib ham bunda o'rgatadigan odam yo'q masalan hammasi ma'lum bir summani ber o'rgataman u ham o'rgatmaydi orqasidan yurasiz o'zingiz ko'zingiz bilan o'g'irlashingizga to'g'ri keladi.
G'amxo'rim yo'q. Yoki ishonganim yo'q. Degan tushunchamizni o'zi birinchi o'rinda aslida noto'g'ri deb o'ylayman. To'g'ri, mana bu hayotga qaraganimizda, sal hayotni, muammolarni ichkarisiga kirganimizda sizning fikringiz to'g'ri. Lekin sal yuqoriroqqa ko'tarilsak, sal mana bu muammolardan tashqariga chiqib qaraydigan bo'lsak, unda fikringiz to'g'ri kelmaydi. Nima uchun? Mana siz hozir ham Andijondanman dedingiz. Shu yerda o'tiribsiz. Demak, umuman ishlayapsiz. Demak, epladingizmi? Sizga kim g'amxo'rlik qildi? Uch kim? Ota-onam, bandishkasi. Ota-onangiz, ana. Demoqchimanki, sizga yana bir ko'rinmas g'amxo'r bor sizda. Har bir insonda shunaqa ko'rinmas g'amxo'ri bor. Tushunyapsizmi? Har bir insonni ko'rinmas ishongani bor. U buyuk zot yaratgan. Va sizni shetga chop kelib qo'ydimi? Shetda ishlab o'zingiz o'rningizni topishgacha olib kelib qo'ydimi? Nima uchun siz yana "Menda hech kim yo'q-da" deysiz? Kerak. Aslida siz tavakkal qilganingiz uchun ham, aslida mana shu ishonch borligi uchun ham siz o'tdan beta kelib ish topdingiz va oilangizni tebratishingizga hissangizni qo'shyapsiz. To'g'rimi? Endi bundan buyog'iga ham xuddi shunday bo'lmasligiga kafolatingiz yo'q-ku. Sizni shetga chop kelib qo'ygan, shetga chesh bilan ta'minlab qo'ygan, yana sizga yana iqtidorini berib qo'ygan, yana iqtidoringizga yarasha klientlar atrofingizga paydo qilib, o'zlari taklif bilan chiqishyapti. Chiqib ber deb. Siz balki mana shu imkoniyat ham tepadan kelayotgandir. Siz qo'rquv orqali buni yopmoqchi bo'lasiz. Mana shu erkak psixologiyasiga bizning tishimiz aslida o'tmaydi. Chunki biz ayollar juda hissiyotga beriluvchanmiz. Faqat hissiyot bilan o'ylaymiz, lekin sizlarning ongingizda aniq rejalar bor. Men aminmanki, ishonamanki, sizda ham hozir aslida rejalaringiz bor. Buni tashamasdan turib, bunga kirish, qanaqadir orada sal betni ham eplab turish, etga ham qanaqadir kirib olish rejasi sizda aslida bor. Bor, lekin odam etdi. Bitta narsani, ikkita narsani bittada olib ketish qiyin. Yo, bittasi yo'qoladi, yo bunisini tanla, yo bu dedilar-da. Ko'rasiz, sekin-sekin gaplashsak, mana sizni rejalaringizga to'sqinlik qiladigan tushunchalar borligini bilish boshlaymiz. Endi qarang, keling bir boshqalarni misol qilamiz. Umuman omadli shaxslarni biz havas qiladigan, moddiy tomondan hayotda qanaqadir o'zini o'rnini topgan insonlar bor-ku. Shularning hayotini, tarixini o'rganadigan bo'lsak, ular ham bitta ishga yopishib olib keyin ko'tarilmagan. Qanaqadir ishlarni qilib ko'rgan, toki o'zini ishini topmagunicha. To'g'rimi? To'g'ri. O'zini ishini topmagunicha unda qilgan, bunisiga o'rnini tiqib ko'rgan. Ya'ni har xil kasbda sinab ko'rgan o'zini. Lekin insonni qanaqadir jiz qiladigan kasb bo'ladi. U kasbni inson mazza qiladi. Qanaqa vaqt o'tganini bilmay qoladi. To'g'rimi? To'g'ri. Va o'sha kasb bo'yicha rivojlanib ketadi. Lekin hozir siz ta'riflab berganingiz o'zida yo'q. Siz qilayotgan, hozirgi qilayotgan ishingizdan 100% mamnun emassiz. Sizning ichingiz tortib turibdi. Tortibotdi. To'g'ri. Lekin shu hammasi bitta narsaga deb taqaladi daromadiki. Shu daromadni hozir birinchi o'ringa qo'ygandek bo'lib qolmandi. Shu shuning uchun orzuni chetga surib. Yo'q. Insonga orzu kelyaptimi? U amalga oshishi mumkinligi uchun keladi. Bizga mana shu maqsadlar, orzular bekorga berilmas ekan. Bular haqiqatdan ham amalga oshishi mumkinligi uchun bizda shuni varianti kattaligi uchun mana shuni foizi kattaligi uchun ham bizni keladi. Nima uchun mani hayolimga kelmaydi?
ovozlik ovoz rejissyori bo'lish yoki qanaqadir ovozga mo'lman. Siz xohlayotgan kasb bo'yicha nega meni xayolim kelmayapti? Nima deb o'ylaysiz? Demak, o'sha narsa meniki emasligi uchun kelmaydi. Meniki emas shu kasb. Mani ichki xohishim emas, mani iqtidorim emasligi uchun ham menga kelmayapti shu maqsad, orzu, xohish. Nima uchundir sizga kelyapti? Bu ham hatto bejizga emas-ku. To'g'ri. Iqtidoringiz bor, ovozingiz bor. Lekin aynan xuddi shunday orzu maqsad sizning xayolingizga kelyapti. Siz ichingizda aylanib yuribdi. Bu tasodif deb o'ylaysizmi? Yo'q. Yo'q, tasodif emas. Boya aytganimdek, erkak kishining miyasida aniq rejalar konkret-konkret bo'ladi. Usiz hech ham iloj yo'q. Faqatgina mana shu rejalaringizni amalga oshirishingiz uchun qanaqadir to'sqinlik fikrlar bor. Boya aytganingiz dadam. Dadangiz aytganini qilmang demoqchi emasman. Albatta otalar o'zlarini hayotiy tajribalardan kelib chiqib maslahat beradi farzandlariga. Ular o'zlarini boshlaridan o'tganini, o'zlari his qilganlarini, ko'rganlarini, bilganlarinigina aytadilar. Lekin baribir ular ham oldindan hech narsani 100% ko'ra olmaydilar. Shuning uchun sizning ichingizda rejangiz bormi? Shunday qilish mumkinki, buni siz juda yaxshi bilasiz. Bu yerda ishlab turib, u yerga kirib turish. Ya'ni orada boshlanishiga har kun master, boshlanishiga haftada birdir, 2 haftada birdir, balki bir oyda birdir. Lekin o'sha vaziyatga, o'sha muhitga kirganingizdan keyingina sizning ichki xohishlaringiz yana ham oydinlashadi. Ya'ni haqiqatdan ham shu mening kasbimmi? Haqiqatdan ham shunda men eplab ketaman. Ya'ni ichki iqrorligingiz, ichki tasdiqingiz o'zingizga yana ham 100% bo'ladi. Darsa aytmoqchi edim. Shu daromad nimaga kerak degan maqsadda. Adam şu adamga taalluqli. Ularni uje saxir kasalligi bor. Uje oxirgi yani pog'onasida. Unga u shunaqangi og'riq beradiki, umuman uxlolmaydilar. Tizzalari og'riydi, tovonlari og'riydi, bellari og'riydi, shunaqangi darajada bo'lib ketgan. Uxlolmaydi kechasi. O'shani ko'rib men xayolimda ming xil xayol qanaqa pul topsam bo'ladi, qanaqa qilib shu odamga yordam bera olaman deb o'zimni tezroq pul topishga harakat qilaman. Chunki odam umuman uxlolmaydi kechqurun. Chiqadi, yuradi kechqurun 2-3 ta. Men ham keyin u ovozini eshitgandan keyin, tiq bo'lgandan keyin chiqaman, uxlolmaydi. Shu qiynalib ketaman, mana siqilib o'tiraman. Qanaqa tezroq pul topsam qanaqa qilib shu odamni davolasam bo'ladi deb. Shu to'g'ri maqsad orzuyimga hozir orzuyimga bo'yicha ketadigan bo'lsam bu yerda boshqa narsa bo'lib qolishi mumkin-da. Daromad hozir pul yig'ish kerak va davolash kerak. Orzuyingiz bo'yicha ketish kerak. Shunaqa bo'lib qolyapti-da. Siz albatta tushunaman. Lekin yana qaytarib aytaman, bu vaziyatda sizga bir bilan baribir aniq bir qarorni ayta olmayman, sababi bu qaror har doim o'zingizda bo'ladi. Lekin yana qaytarib aytaman, biling, sizni ongingizda aniq rejalar bor. Va bu rejangizda otani tashab qo'ymaysiz va hozirgi daromadingizni tashab qo'ya olmaysiz. Lekin kelajagi siz xohlayotgan vaziyatni ham yarata olasiz. Ya'ni demoqchimanki, siz ikkalasini ham tashamasdan turib maqsadingizga erishasiz. Bu sizda bor. Bor, aniq bor. Demoqchimanki, shunday qiling, siq ham kuymasin, kabob ham kuymasin. Buni ilojisi bor va buni siz bilasiz. Bilasiz. Miyiz azgina sal ishga savoring. Bu narsa o'zi shunday ham aylanib yuribdi-chizda. Bilmadim. Bu sizning iqtidoringiz, mahoratingiz. Lekin shunday qilingki, buni siz qila olasiz. 100% men ishonch bildira olaman qila olasiz. Chunki erkak kishiniki shunaqangi bir
rejali mükemmel u biladi nima qilishni. U chalg'imasdan qiladi ayollarga o'xshab. U hissiyotlarga berilmasdan turib qiladi. Va sizda ham mana shu reja bor. Ozgina kovlasangiz, ikkalasini ham oborish imkoniyati bor. Va uni kelajakda qaysi kasbga o'tishingiz va qaysi kasbdan daromad ko'payishi u albatta keyingi nima deydi, hozirgi harakatingizga va kelajak buni ko'rsatadi. Lekin biling, hozir ikkalasini ham boshlash, ikkalasini ham daromadga kirish imkoniyati sizda bor. Faqat buni ozgina o'ylab chiqsangiz bo'ldi. Chunki bu ichki reja yoki aniq bir maqsad va ishonch siz ichingizda o'tiribdi. Shunchaki buni rivojlantiring, qo'rqmasdan. Qo'rquvingizni olib tashlab rivojlantirib oling bo'ldi. Erkak kishida bunaqa muammo bo'lmaydi. U bittasini tanlashim kerak. Ikkinchisini boshlay olmayapman. Yo'q, sizlarda bor aniq reja. Faqat ozgina o'zingizga ishonchingiz va qo'rqayotgan narsangizga haqiqatan tavakkalni qilib, bunisini ham, bunisiga ham bo'lishiga ishonib turib qilishingiz. Bugungi mana shu ko'rsatuvimizdan qanchalik sizga yordam tekkan bo'lsa, ya'ni bilmadim o'zi qanchalik sizga yo'l yo'nalish ko'rsatishga harakat qildim. İçki savollaringizga javob oldingiz, lekin aniq ichingizda o'zingizga nisbatan qanaqadir ishonch urug'ini ekdim. Men buni juda ham yaxshi bilaman, chunki aslida sizda hamma yetarlik instrument o'zingizda bor. Faqat shu instrumentlaringizdan foydalanmasangiz bo'ldi. Qanchalik sizga yordam bera oldim, o'zingizdan eshitsak. Endi dardimni yarim aytdim endi. Şimdiki bağırdıkların hissiyatla tamamen bu. Uzunki kirli bölgen malumatla aldım. Şimdi 100 faiz aldım diye almıyorum. Kirlilerini aldım. Kirli mesela çitki çıkar vardım. Elbette, elbette. Kursam ben. Bana şu sohbetimizden aynısı erkek kişi, oğul bala, uzunsuz işlese, kana kadar içki savallar ki cevap olsa iki beraber yani hem hürmetim hoş adı. Çünkü mana shu o'zingizni savolingizni berish o'zi bu jur'at. Rahmat katta. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling.